bizni azhar jomil azhar ulamolarimizdan doktor mahmud aytyaptilar saudiya arabistonida deydilar to'qson ikki to'qson uch to'qson to'rt yillarda imom bo'ldim deydilar imom bo'ldim va u yerda asosan tahfiil qur'on bir xayriya jamg'armasini qur'on bo'limida de muhaffiz deyaptilar qur'on yodlatuvchi ustoz bo'lib xizmat qildim deydilar o'sha yillari men ajablanib qolib qur'onga yana e'tiborli bo'lganligim unga sabab bo'lgan inson bir o'sha e, fazlul quddus ekan arabchasiga fazlul quddus deyaptilar endi yani bizni za deb aytsak zay bilan fazlil quddus pokistonlik bir imomni aytyaptilar pokistonlik imom meni jivorim yon mintaqadagi mascjidlarni birini imomi edilar men u kishini o'sha kunlik sa'y harakatini avvaldan imom bo'lib kelgan qiziqib o'rganay e deya qarang imom imomdan o'rnak olyapti biri misrlik u biri pokistonlik harakatini ko'raman mahalla ko'yda juda ham faol keyin borib ba'zida bu yoqqa noyibga berib namoziga boraman deydilar namoziga borsam xatim quron ketyapti besh vaqt namozida hatto sirliklarda ham o'qirkanda besh vaqt namozni jahriylarida ko'ryapman kechagi o'qiganini davomini qilyapti bildim hofizi quron yaqindan yana ham yaqinlashib tanishib keyin qur'onini ko'rsam ozgina bir besh daqiqa bir holatni kutib qolsa ham qur'on o'qiydi bildimki bu kishi o'ta mutqin puxta hofizi qur'on ya'ni bu kim bo'lyapti imom bo'lyapti men shu sababdan sizga o'rnak olib kelyapman o'sha marosim yo'q shu bilan qarang nima qilar ekan demak marosim bo'lmadimi vaqti ko'proq masjidda bo'ladi uyda bo'ladi demoqchiman da shu bilan o'n juzni qaytarib qo'yaman deyapti o'n pora qanaqa qilib desa allohni menga bergan yengilligi yengil o'n pora qiynalmayman deyapti yana qiynalmas ekan bir sirlarini ayting desa nima deyapti yo fursat bildimi o'qiermanda deyapti masalan deyapti ertalab ayolim nonushta tayyorlagunicha qarang ayolim nonushtani hozirlab meni shu xontaxtamni <laughs> ustiga olib kelgunicha bir porani o'tirgan joyda o'qib qo'yaman keyin chiqaman ketaman masjitimga borayotib yana yarim pora keyingi mushvorda keyingi yurishda yana yarim pora qilib o'qib qo'yaman peshindan keyin chiqamanda o'sha ularda şey, kasalxonalarga borib ham o'sha şey, kasallarga dam soladimi hol ahvol so'rar ekan ularga boraman keyin dafn bo'ladi qabristonga boraman o'sha şey, asnoda ham borganimcha kelganimcha yarim pora bir pora qilib o'qib qo'yib peshindan keyin bir pora qilib asrdan avval bir pora o'qiyman asr namozidan keyin bir pora o'qiyman keyin xuftondan keyin qolganini o'qib qo'yaman deyapti e, yengil o'qib qo'yaman deyapti endi ajablanib so'rayapti o'zi siz qur'onni qanday yodlagansiz desa allohga shukur men qur'onni oyati o'sha raqamlari bilan yodlaganman oyati raqamlari bilan va so'rasam yetti qirotni ham bilar ekan deyapti o'n qiroat u yetti qiroatni hifzan keyin men aytdim ana bu qiroatlarni qanaqa o'rgangansiz desa u qiroatlarni ham oyatlab yodlab chiqqanman deyapti qarang alloh taolo o'sha bandani harakatiga qarab ilmini beraverar ekanda ya'ni biz buni aytishligimiz muhtaram imom domlalarimiz besh bora qilsak ha yani, mayli bizni marosimlarimiz ko'p bizni tadbirlarimiz ko'p qoziyot chaqiradi hokimiyat chaqiradi mahalla yani mahallako'y chaqiradi ana ajrimlar ham hozir sizni bo'yningizda bilamiz ish ko'p uch bora qilaylik keling uch bora qilaylik mayli avvalida uch borani men hiz qilib yodlab tashlang demayapman uch borani qur'ondan o'qib qo'ying o'n kunda bitta xatm bitta xatm bir oyda uchta xatm agar bir yil mana shunday xatm qilsangiz sizdan ko'ra qur'onda mohirroq biri bo'lmaydi bugundan boshlab azizlarim siz olloh bilan aqlashing sizni asosan sizga farz bo'lgan vazifa bu ya'ni siz yani bu vazifa birinchi o'zi ummatni umumiy qarasak sizga yuklangan chunki siz imomsiz sizga biz ixtido qilyapmiz siz bizni qorimizsiz biz sizdan tilovatimizni ayniqsa namozlarimizdagi o'sha rohatni hammasini biz sizdan olamiz ya'ni sizni sababingizdan ega bo'lamiz Yani imomlarga bugungi kunda qur'onni to'g'ri o'qishlik farz va shu o'rinda aytamiz ma mahukmu tajvid deyilsa shariatda nima deyiladi tajvid ilmini o'rganishlikni hukmi nima deyilsa fardu kifoyatin deyiladi farzi kifoya bu farzi ayb emas lekin lekini bor buni mana shu lekin degan nuqta bizga tegishli imomlarimizga lekin degan nuqtasi nima lekin qaysi bir imom masjidda besh vaqt aynan o'sha jahliy namozlarida xalqqa o'qib beruvchi bir imomga fardu ayin deyiladi nega u o'sha qiroatni ado qilar ekan endi to'g'ri o'qimasa bo'lmaydi demak sizga nima ekan tajvidni o'rganish farzi ayin ekan chunki siz o'tirgan joyingizda birinchidan o'qiysiz va so'ralasiz domla mana izhor qoidasida bunaqa bo'lib qoldi ixlobda bunaqa bo'lib qoldi domla mana ismomni aytib bering desalar endi biz tajvidni yaxshi o'qimaganmiz deyishligingiz o'zi yaxshi so'z emas ilohim bunday demang va bilaylik takror aytamiz o'sha tajvid bugungi kunda sizni bo'yningizdagi farzlardan bugungi kunda sizni bo'yningizdagi farzlardan olloh taolo demak qaysi biringizni mumkin mana shu sizlar oralaringizda o'tirganlarni birini duosini qabul qilganki o'zbekistonimiz bo'ylab qaysi bir imomni olloh taolo o'sha avliyoil umr desak rahbarlarimizga mana muftiy janoblarni o'zlariga qalblariga mana shuni qazf qilibdi otibdi ey bandam mana shu o'zbekistondagi imomlarim bu mehrob sohiblari o'shalar qiroatda yana ham go'zallanishligi yana ham sayqallanishligi kerak ular yana mahoratli bo'lishligi kerak bularga saboq beringlar dea Ta alloh taolo uni ilhom qilganda va bizga buyruq kelyapti de, ho'p bo'ladi deyapmizda de, butun viloyatlar respublikamiz bo'ylab onlaynni qilyapmiz va alhamdulillah toshkentimizni o'zida yaqin bo'lganligi uchun toshkent shahar imomlari va viloyat imomlarini ham chaqiryapmiz xursand hammalari oltmish uchga kirgan bir imom domlamizni o'zim kelib quchoqlab qo'ydim ruxsat bering dedim men yani, xursand bo'lib ketganligimdan u hmm. insonga bir qanaqadir bir hadya berib bir sovg'a berib bir taqdirlamoqchi bo'ldim yaxshi ko'rib ketganligimdan oltmish uchga kirgan ekanlar internetda turibdi quchoqlab qo'ydim va endi u insonning ham mana qur'on deganda endi qur'onligini bildi u kishi oltmish uchga kirgan holda mana domlar qancha hali yosh nechaga kirganlar hali yigirma uch yildan keyin o'sha kunlar kelib inshalloh o'qisalar ham bo'ladi hali domlani yoshiga kirib o'qishingiz demak yigirma uch yil bor ekan u kishini quchoqlab qo'ydim va yig'lab aytyaptilarki domla allohga shukur buyog'imiz bitib qolib ollohga ketib qolgunimizcha o'qib oh, qoldik deb xursand haligi oltmish uch yoshli imomimiz va aytyaptilarki yigirma yosh yaş... <coughs> nabiram anai o'qishga ketmoqchi edi men qur'onga rag'batlantirdim bo'ldi qori bo'laman deyapti qayerda qori bo'lsin endi deyapti yigirma yosh u asli yigirma yosh ham asli kech qorilikda emas ya'ni kech bo'lib qolishligi mumkin o'shaning uchun azizlar sal e'tiborli bo'laylik bugungi kunda allohim asli sizni mehrob bilan bejiz siylamagan qalbingizni ko'rgan ota onangizni duosidir qaysi bir ulug'ni bir avliyoni asiyona sizga qilgan duosidir olloh sizni buyuk martaba aytdiku bu pulga sotilmasa bu mansab bilan yoki bir dunyo bilan bir e, tanish bilish bilan kelmasa buni olloh tanlaganlar keladi mehrobga olloh o'zi loyiq qilganlar keladi endi o'sha mehrobni haqqini beraylik demoqchimiz <laughs>